Nimaga bunga premiya bor, manga yo'q? Premiya kerakmi? Bo'ldi. Mashhura, ana ko'ylakni narxi nechi pul? Man qayerdan bilay, ana narxini yozib qo'yibdi-ku, o'zingiz ko'rib olavering. Zarnigor, orqangdagi ko'ylakni narxi nechi pul? Qadrli mijoz, Dubai House'ga xush kelibsiz. Ushbu siz tanlagan liboslarimiz Dubaydan keltirilgan bo'lib, 48 dan 62 gacha razmeri bor, 3 xil расцветка da: qora, зелёный va электросетка da. Siz to'yga olmoqchi bo'lsangiz, to'yxonada bitta bo'lasiz. Yaltillab turadi. Bu libosimiz ro'moli bilan birga va matosi jazlayn hisoblanadi. Kiyganingizda ustingizda tuk kelib turadi. Sizga qaysi razmeridan beray? Mana, nima uchun? Voy, bilasizlarmi, qizlar, shunaqa xursandman hozir. Bitta xursandchiligimni kameraga qarab bo'lishmoqchiman. Kecha, так, ilgari kuni Sweet House'ga qo'ygan videomiz почти 4 million просмотр bo'ldi, tasavvur qilyapsizlarmi? Уже 1,5 sutkada, hali где то 9larda 2 sutka bo'ladi, unda уже 4 milliondan oshadi. Va bu bittagina video bizga 2000dan oshiq подписчик olib keldi. Shuni maqtamoqchi edim sizlarga. Hammaga yaxshi kayfiyat, yaxshi iftorliklar qilib olinglar. Man ham endi oshxonaga kirib ovqatimni qilishim kerak. Ko'p narsalar bilan bo'lishmoqchiman bugun, stories qo'yaman. Mana, xudoga shukur, storiesga ham chiqib oldim. Mana shunday videoni qanday yasashni o'rganamiz. CapCut programmasini qora fon bilan ochamiz va добавить текст dan biz xohlagan so'zni yozamiz va жирный roq shriftni tanlab olamiz. Endi kadrimiz boshiga va oxiriga ключ qo'yamiz va tekstimizni oq fon bo'lgunga qadar yaqinlashtirib olamiz. So'ng кривой ni bosamiz va mana shu shablonni tanlab olamiz va videomizni ushbu настройка lar bilan сохранить qilib olamiz. So'ng yangi proyektdan biz xohlagan videoni tanlab olamiz va наложение orqali hozirgina сохранить qilgan videomizni tanlab, butun ekranga cho'zib olamiz. Keyin склейка va затемнение ni tanlaymiz. Ushbu videoni saqlab, menga obuna bo'lishni unutmang. Yeah. Oh Mona Lisa, feel that beat, the gonna like the vibe. Baila, baila un poquito, tenemos day and night. Oh Mona Lisa, I know we're gonna start the fire. Oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, feel that beat, the gonna like the vibe. Baila, baila un poquito, tenemos day and night. Oh Mona Lisa, I know we're gonna start the fire. Oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, Lisa. We really got it now. We got it now. We really got it now. We got it now. Yeah. Jo'r edi, jo'r edi, ezmalanasan deydi. Жалоба qilib, qilib kelishaveradi, tinmasdan. Nimaga ezmalanadi? Odamni ko'ryapsan ko'pligini. Bitta o'zim ishlayapman bitta zalda, tavba qildim. Кухня ni, man nima deyman кухня? U повар qilib bergan narsani olib kelib beraman man senga. Tavba qildim. E? Omma gapi to'g'ri. Gapi to'g'ri. Har bitta gapi to'g'richi. Ezmalandimda bugun, o'zim ham chayildim yomon. Ertalab qizcham bilan urushib qoldim shunga shekilli. Endi кухня ni nima deyman? Кухня ham goda unday, goda bunday, kayfiyatga qarabda ish qilib xafa bo'lmay ketdimikin a? Yana kesinda ish qilib. Voy, ish qilib xayr deb qo'yamikin a? Ulgurmikinman a? Dès que j'arrive, ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. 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 J'ai fait des choses regrettables, c'est ça d'être toujours en pétard. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. Mashhura, kamerani yoqing. Portret rejimiga o'tkazamiz. Контурный свет 4x. Mani rasmga oling. Endi galereyaga kiramiz. Настройка. Pastdan chap tomondan stilni tanlaymiz. Va o'sha ползунок ni biroz o'ngga buramiz. Endi natijani ko'ramiz. Endi siz rasmlaringizni galereyani o'zidan цветокоррекция qilishni o'rgandingiz. Yanada foydali ma'lumotlarni olish uchun profilimga obuna bo'ling. Opa, shularni hisoblab bering. Keyin telefonimni ham zaryadkada olib bering. Mana hayotingiz mana shu bizni parashonlardek toza bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Shu topgan puli haromku, shuni bolasiga yedirarmikan? Mani nomimdan foydalangan holatda Instagram hamda Telegramda moshenniklar paydo bo'ldi. Man Nazira Rasulova, mobilografiya hamda SMM bo'yicha mutaxassisman. Mani boshqa biznesim yo'q va birgina rasmiy profilim bor. U profilimda mani синий галочка m bor va man boshqa profildan reklama yoqmayman. Agarda siz shunga o'xshash reklamalarni ko'rib qolsangiz, ishonmanglar. Bular mani rasm va videolarimdan noqonuniy foydalanishmoqda. Instagram hamda Telegramda mana shunday reklamalar ko'rib qolsanglar, sizlardan juda ham katta iltimosim bor. Spam bosib chiqib ketinglar. Agarda foydali video kontentlar olishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, sahifamga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Mana kruassaningiz. Hozir kapuchiningizni ham olib kelaman. O, vaqt qarab oling. Manga bitta gazsiz suv ham. Kechirasiz. Mani ota-onam ataylab menga ism qo'yishgan. Mani otim o a emas. Ah, siz menga shunaqa yoqdingiz. Biron yoqimtoy qiz ekansiz. Voy, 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 200 ming. Bu mangami? Sizga. Voy, voy, voy. Ismingiz nima edi? Voy, voy, ay, mani ismimni qo'ying. Bu чаевые ni ichida hozir men sizga bunga massajlar ham qilib qo'yaman. Qo'ying, siz mani ismim haqida umuman o'ylamang. Bundan keyin siz menga o a desangiz bo'ldi, men yugurib yetib kelaman, xo'pmi? Ismimni bilishingiz shart emas, xo'pmi? Shunday qilib chaqiravering mani. Rahmat. Sizdaqa klientlarimiz ko'payaversin. Menga shu gilomingiz yoqdi. Shuni o'rab berasiz. E, opajon, undan ko'rachi Samarqandni gilomini ko'ringda, ikkita beradi buni narxiga. Yuring, opa, dahshatlari bor, man sizga ko'rsataman, yuring. Yo'q, menga shu yoqdi. Opa, oma lekinchi, xohlasangizchi, Turkiyani ham Eron bilan birga bir ishlangani bor. Качество si bundan ham zo'rchi, opajon, dahshatlari bor. Hamma remontingizga tushadi, Turkiyaniki yorib yuboradigani bor. Yuring, ko'rsataman. Buncha gapni ko'paytirdingiz. Menga shu yoqdi, shuni o'rab bering. Rosa harakat qildim fikringizdan qaytarishga, o'xshamadi. Pochchamga omonati qaytarib berib qo'yasiz. Omachi, opajon, Eronni eng zo'r gilomini tanladingiz. Shunimi?